بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز قرآن مخلص لده عادتك كره درسمزنا قرآن تلاوة بلان باشلايمز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فإن كنت في شك مما فاسأل الذين يقرؤون فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من رب بك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين صدق الله العظيم o'tgan darslarda siz azizlar bilan Qur'on harflari arab alifbosi bilan tanishib o'tdik ularning yozilishi va ular harflar anglatgan undosh tovushlar unliklar ularning birga o'qilishi va shu asnoda undosh unli tovushlarga doir qator qoidalarni o'rganib, ular ustida mashg'ulot qilib o'tdik. Endi inshaalloh Qur'on o'qishni, ya'ni harflarni bir-biriga qo'shib o'qishni, kalimalarni bir-biriga qo'shib o'qish va bunga doir qoidalarni o'rganishga kirishamiz. Lekin mana shu o'rinda bugungi darsimizda ushbu ikki bosqich, ya'ni harflar mashg'uloti va qoidalar mashg'uloti o'rtasida ikkalasini chambarchas bog'lovchi bir ko'prik sifatidagi oldingi darsni yakunlovchisi sifatida bugungi darsimizni o'xshash undoshlar ustida olib boramiz. Hammamizga ma'lum va sevikli qo'llanma bo'lgan muallimi soniy kitobida harflar mashqida ayrim harflar ostida ayrim harflar mashqi ostida bir qatorda o'xshash harflar, ya'ni o'sha harfga o'xshash bo'lgan harflarning mashg'uloti qisqacha bo'lsa-da bor va bir necha misol keltirilib,
o'xshash harflarni ajratib olishga alohida e'tibor berish nazarda tutiladi. Biz o'tgan darslarimizda bu borada alohida to'xtalmagan edik. Bugungi darsimiz aynan mana shu mavzuda. O'xshash undoshlar, ya'ni talaffuzi o'xshash bo'lgan undoshlarni bir-birlarga solishtirib o'rganib chiqamiz va mana shu dars orqali biz ularni farqli ravishda talaffuz qilishga yanada ko'proq e'tibor berishga o'rganamiz. Bu boradagi malakamizni oshirishga harakat qilamiz. Hammamiz uchun ma'lum va mashhur sevikli bo'lgan qo'llanma Muallim Soni kitobida ayrim harflar mashqida o'sha harfga doir mashq ostida bir qatorda harfga o'xshash harf bilan ya'ni o'xshash harflarni mashg'uloti keltiriladi. Ya'ni 2 ta 3 ta so'z bo'lsa ham o'xshash harflar uchun misollar keltiriladi. Bu bilan o'quvchini mana shu harflarni ajratishga yana ham o'rgatish va bu boradagi malakani oshirish ko'zda tutiladi. Biz siz bilan o'rganayotgan ushbu qo'llanmada bu borada hali maxsus bir darsliklar o'rtasida biror mashq bilan to'xtalganimiz yo'q edi. Ushbu mashqni mana shu bugungi darsni aynan mana shu mavzuga o'xshash harflarni solishtirish ular ustida mashg'ulot olib borishga bag'ishlaymiz. Demak, bir qancha harflar borki, ya'ni undosh tovushlar borki, u undosh tovushlar talaffuzda bir necha jihat, bir qancha jihatlari bilan o'xshash bo'ladi, lekin ayrim jihatlari sababli ular boshqa-boshqa undosh tovushlar hisoblanadi. Tovushlarni bugun har bittasini bir majmua shaklida o'rganib o'tamiz. Birinchi o'rganadiganimiz sin, sod va tha undoshlari hisoblanadi. Bu undoshlar ovozning jarayoni va shovqinning ishtirokiga ko'ra o'xshash hosil bo'ladi. Hammasida pissiqlik bor va mana shu shovqin bor. Sababi ulardagi ovoz jarayoni o'xshash. Lekin ularning farqli jihatlari ham bor. Masalan, sod istilo itboq sifati bilan sindan farqlanadi. Ayni vaqtda tha undoshidan mahrajda ham farqlanadi. Tha undoshi ingichka, sod undoshi yo'g'on, ya'ni istilo itboq sifatiga ega. Undan ham muhimi tha dan sodning farqi bu ikkisi ikki mahrajdan hosil bo'ladi. Tha til uchidan hosil bo'ladi. Sod esa demak tilning oldi yuzasi yuqori oldi tishlar, kurak tishlarga taqalgudek yaqinlashishi va mana shu joyda hosil bo'lgan tirqishdan hosil bo'ladi. Bu mahrajlar haqida avvalgi darslarda alohida to'xtalib o'tganmiz. Endi sin bilan sod o'rtasidagi farqqa kelsak, bular mahrajdosh. Sin bilan sod mahrajdosh. Va shovqin ishtiroki ham ularda bir xil. Faqat sod sinning yo'g'on shakli hisoblanadi. Ya'ni sindan u istilo va itboq sifatlari bilan farqlanadi. Demak, sodni sindan yasash kerak, oldinda aytilganidek, lekin tha bu til bosib talaffuz qilinadi. Sin bilan thaning o'rtasidagi asosiy farq ham shu mahrajda. Sin til oldi yuzasining yuqori kurak tishlariga yaqinlashishidan hosil bo'lgan tirqishdan talaffuz etilsa, fa til uch yuzasini kurak tishlar qiriga bosish bilan talaffuz etiladi. Endi mana shu uch undosh ustida alohida mashq qilamiz. Ushbu mashq asnosida biz ularni qanchalar farqli talaffuz etishni o'zlashtirganimizni aniqlab olamiz va agar bu borada nuqsonimiz bo'lsa, shu mashq mashg'ulot orqali uni biz tuzatib, to'ldirib olamiz. S S is is uth uth silsu silsu silsu
Sil su. Sil su. Sil su. Sibe. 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 Nesera. Nesera. Nasara. Nasara. Nathara. Nathara. Sara. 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 Thara. Thara. Suru. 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 Thuru. Thuru. Demek mana shu mashqni o'zimiz mustaqil qayta-qayta takrorlashimiz kerak. Hozir biz ustun bo'ylab bularni o'qib chiqdik. Mumkin bunaqasiga eniga ketma-ket o'qilsa ham bo'ladi. Har holda mana shu mashq asnosida biz bu o'xshash undoshlarni qanchalar bir-biridan farqli talaffuz etayotganimizni aniqlab olishimiz va kamchiliklarimizni to'g'irlab olishga harakat qilishimiz darkor. Navbatdagi o'xshash undoshlar hamza va ayn undoshlari hisoblanadi. Harflar jihatidan olib qaraganimizda, ya'ni yozuvdagi ifodaga olib qaraganimizda hamza bilan ayn undoshi ayn harflari o'rtasida farq katta, ya'ni hamza go'yo belgi sifatida qo'llanadi, ayn esa bu mustaqil to'liq harf sifatida yoziladi. Lekin hamza aynan ayinning bosh qismidan olib yasalgan, sababi bularning ya'ni undoshlari, bular ifoda etgan undoshlar o'xshash jihatlarga ega. Hamza bilan ayin undoshi ikkalasi ikki xil mahrajdan hosil bo'ladi. Hamza halqum tubidan hosil bo'ladi, ya'ni tovush paychalarida. A, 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 I, U. Ayin esa halqum o'rtasidan hosil bo'ladi. A, I, U. Endi bularning o'xshash jihati qayerda? Bularning o'xshashliklari avvalo bular ikkalasi ham portlash natijasida hosil bo'ladi. Hamza to'liq portlovchi undosh hisoblansa, ayn yarim portlovchi harf hisoblanadi, ya'ni u qarshi undosh hisoblanadi. Hamza va ayn undoshlarining o'xshashlik jihati ularning hosil bo'lish usulida namoyon bo'ladi. Ya'ni har ikkisi ham portlovchi undoshlar hisoblanadi, biroq hamza to'liq portlovchi undosh, chunki uning talaffuzida tovush paychasi to'liq bekilib, havo oqimi yorib o'tish natijasida keskin ochiladi. Mana shu sababli hamza portlab hosil bo'ladi. Ayn undoshida esa yarim portlash hodisasi bor, ya'ni qorishiq undosh hisoblanadi. Uning talaffuzida biroz sirg'aluvchanlik ham bor. Masalan, a desek bu to'liq portlovchi hamza, a desek bunda demak biroz sirg'alishlik xususiyati ham bor. Shuni mana shu jihatdan ularning portlash portlovchilik sifati bir-biridan farq qiladi. Binobarin ularning talaffuzida farqlilik mavjud. Avvalo mahrajda ular farqlanadi va demak talaffuz usulida portlashlik darajasida ham ular bir-biridan farq qiladi. Lekin qaysi jihatdan o'xshash? Ular ana shunday portlashlik xususiyati qaysidir darajada borligi uchun aynida ham bu jihatdan o'xshash va shu bilan birga har ikkisi ham istifola undoshlaridan va yana ayrim sifatlarda ular o'xshash hisoblanadi. Shuning uchun ularni farqlab olishimiz kerak. Masalan, ko'p odam Qur'on o'qiyotganda ham
masalan azabun alim deb o'qiladigan bo'lsak, azabun alim deb o'radi. Nega desa, ayinning talaffuzida talaffuzi hamzaga o'xshash jihatlari borligi uchun ketma-ket hamza ayinli so'zlar kelganda yo unisini ham hamza qilib, ikkalasini ham hamza aytib, yo har ikkisini ayin qilib aytib yuborish holatlari bor. Mana shunday xatolarni oldini olish uchun biz demak bu undoshlarni yaxshilab farqlab, ular ustida mana shunday solishtirma, qiyosiy mashq qilib olishimiz kerak. Mana navbatdagi mashg'ulotimiz aynan mana shu borada boradi. A A A A I I Ear Ear U U Or Or Alam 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 Ibar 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 Usru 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 Asara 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 Imanu إيمان علاج علاج أوتي أوتي عوفي عوفي Navbatdagi o'xshash undoshlar ha, ha va xo undoshlari hisoblanadi. Ya'ni ha, xo undoshlarining muqobili o'zbek tilida mavjud. Lekin ha undoshining muqobili o'zbek tilida yo'q. Bizda kiril alif bosida xo undoshining muqobili x undoshi x shaklidagi belgi bilan ko'rsatiladi. Ha undoshining muqobilidagi h undoshi esa aynan mana shu shaklga ilmoq qo'yish bilan ifoda etiladi. Ha undoshining muqobili esa aytganimizdek o'zbek tilida uchramaydi. Bu undoshlarning o'rtasida, ya'ni ha, ha, xo undoshlari o'rtasida bir qancha sifatlarda o'xshashlik bor va ayrim jihatlarda farqlilik mavjud. Ular asosan ovoz va havoning erkin harakatiga ko'ra o'xshash hisoblanadi. Shuningdek, shovqinning ishtiroki ham bu undoshlarda deyarli bir xil. Shuning uchun bu undoshlar o'xshash hosil bo'ladi. Lekin farqliligi avvalo bularning mahraji boshqa. Hamza halqumtu bilan hosil bo'ladi. Ha halqum o'rtasidan hosil bo'ladi. Xo halqumning yuqorisidan hosil bo'ladi. Demak, ularning mahrajlari, mahraj hosil bo'lish o'rinlari boshqa bo'lgandan keyin ular farqli talaffuz etilishi tabiiy va albatta bu narsa bo'lishi darkor. Shu bilan birga ayrim sifatlarda ham farqli bular. Masalan, xo undoshi ikki o'zining o'xshashi ha, ha undoshidan istilo sifati bilan farqlanadi. Shu bilan birga xo undoshida havo oqimining qisilishi, bo'g'ilishi bor.
ha undoshida esa havo oqimi unga nisbatan erkin hosil bo'ladi. Ha undoshida ham aynan mana shunday, ya'ni havo oqimi erkin mahrajdan sizib o'tadi. Bu undoshlarni farqli talaffuz etishimiz darkorligi shundaki, bularning agar farqini biz ko'rsatmasak, ya'ni birini o'rniga birini talaffuz etish holatlari bo'lsa, bu kalimaning ma'nosiga ta'sir qiladi. Kalimaning ma'nosiga ta'sir qildi degani, qiroat durustmas holatga keldi degani. Bu esa namoz o'quvchi kishi agar ana o'sha suratda qiroat qilsa, namozi buziladi degandek gap. Shuning uchun biz bu undoshlarni farqini yaxshilab ajratib borishimiz kerak. Kelgusi mashg'ulotimiz aynan mana shu mazmunda. Ih. Ih. Ух. Ух. Халяка. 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 Хубита. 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 Хатаму. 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 Хиле. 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 Яхулу. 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 Mana shu misollar orasidan bitta misolni men ta'kidlab aytmoqchiman. Qur'oni Karimda bu so'zlar, bu so'zning demak turdoshlari bor. Halaqo va xolaqo. Ya'ni xolaqo Qur'oni Karimda ko'p keladi. Bu yaratmoq degani. Halaqo esa bu sochni qirib olish, qirdirish degan ma'noni anglatadi. Alloh xalq qildi, yaratdi bo'lsa xolaqo bo'ladi. Agar halaqo deyilsa, demak bu nihoyatda g'aliz, qo'pol xato hisoblanadi. Chunki bu so'z yaratdi emas, balki sochni qirdirdi, qirib oldi degan ma'noni anglatadi. Shuning uchun bu undoshlarni farqini yaqqol namoyon etishimiz kerak. Ayniqsa ha bilan ha juda aralashib ketib qoladi. Masalan, ba'zida xo ham. Masalan, bismillahir rohmanir rohim deb qo'yishadi. Bismillahir bu qatqi. Endi rohmanni, rohmanni rohman deb aytish holatlar bor. Mana shu xatolarni biz bartaraf etish uchun aynan mana shu mashg'ulot ustida puxta mashq qilib olishimiz kerak va ushbu mashq asnosida biz bu undoshlarni aytilgandek farqli talaffuz etayotganimizga ishonchimiz hosil bo'ladigan darajada biz mashqni davom ettirishimiz darkor. Xo'p, navbatdagi o'xshash undoshlar T va to undoshlari. Bu ikki undoshning harflari yozuvda tamoman bir-biridan farqli, lekin ular anglatgan undoshlar, ya'ni tovushlar esa ayrim jihatlardan o'xshash
ayrim jihatlardan farqli hisoblanadi. Bularning ta bilan toning o'xshashligi avvalo mahrajda. Ikkalasi ham bir mahrajdan hosil bo'ladi. Til oldi yuzasidan hosil bo'ladi. Ya'ni til oldi yuzasini milkka urish bilan hosil bo'ladi. Ta, to. Ikkalasi ham bir joydan hosil bo'ladi. Va ovoz ishtirokida ham bular o'xshash. Lekin bularda farqli jihatlar bor. Jumladan ta sirg'aluvchi hisoblansa, avvaliga portlovchiga o'xshashib tursa-da, lekin o'zi sirg'aluvchi undoshga aylanib ketadi. Ta undoshi esa bu portlovchi undosh hisoblanadi. Ta undoshi yana istilo, itboq sifatlari bilan farqlanadi. Ya'ni ta undoshida til orqasi tanglayiga ko'tariladi, tanglay tomon harakatlanadi va halqum torayadi. Tilning katta qismi tanglayiga yopishgudek bo'lib ko'tariladi, itboq sifatiga ega. Mana shu jihatlari bilan to ta'dan farqlanadi. Endi bularning sokin holatdagi farqli talaffuzi bor. Ta undoshining sokin talaffuzida demak, hams sifatini ijrosida biroz e'tiborliroq urg'u bilan harakat qilish lozim bo'ladi. Buni mana shu harfi mashqida alohida batafsil aytib o'tganmiz. Ta undoshining talaffuzida esa sokin bo'lganida qalqala qilish lozim bo'ladi. Demak, ularning farqli jihatlari o'xshash jihatlari bor. Aynan o'xshash jihatlari yuzasidan biz ularni hozir solishtirib o'rganamiz va quyidagi qiyosiy mashq asnosida yuqorida aytilgan farqlarni yaqqol namoyon etadigan darajada malakaga ega bo'lishga harakat qilishimiz lozim. At. At. Ato. Ato. It. It. Ito. Ito. Ut. Ut. Uto. Uto. Taraf. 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 Tiflu. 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 Sabatu. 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 تاب تاب طاب طاب تينو تينو طينو طينو فطور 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 فطور. Navbatdagi undosh tovushlar z undoshi o'xshashlari hisoblanadi. Ya'ni z, zal va vo undoshlari. Bu undoshlarning o'xshashligi shundaki, bularning talaffuzida ovozning jarayoni, havo oqimining holati va shovqinning ishtiroki o'xshash tarzda ijro topadi. Shuning uchun hammasida mana shu za, zal, vo uchalasida ham pizillash bor.
Çünkü bunlarda şahun iştiraki. Demek uhşaş derecede, diğerli bir hıl derecede icra topadı. Ve bu undaşlar ayrım hususiyetler ile birbirinden farklanadı. Z undaşı özünün iki uhşaşı. Vel, va'dan mahracda fark kıladı. Ve va undaşları til üç yüzesinden hasıl buladı. Z undaşı ise sin undaşının mahrajdaşı. Yani til üç yüzesi kürek çişler arka tamamına yakınlaşışı ve demek paske çişlerinin kırıdan hasıl bulgen demek tırkışta telaffuz etiledi. Demek Z undaşı iki uxşaşıdan evvela mahrajda farklıladı. Vel bilen va ise ular birbirlerinden istila ve itbaq sıfatları bilen farklanadı. Vel undaşı bilen va undaşı diğerlik mahraj bir hıl, lekin telaffuz cihatı hem cüda uxşaş, lekin farkı va itbaq ve istila sıfatları ege. Vel de ise bu halat yok. Va z undaşıdan hem mahrajda farklıladı, hem sıfatlarda farklıladı. Vel undaşı ise z'den evvela mahrajda farklıladı ve yine ayrım sıfatlarda ondan farklı hasıl buladı. Bu undaşlar üstündeki meşgulat esnasında biz onların telaffuzundaki farklarını yine hem yaxşı anglab alışımız mümkün. Mana quyidagi mashq asnosida biz buni obdon ko'rib chiqamiz. Az iz uz Nazara Nazara Zufar Zufar Zade Zafe Mezidu Vazifu Mahzuru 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 O'xshash undoshlarning oxirgisi va va dod undoshlari hisoblanadi. Bu undoshlarning o'xshashligi qadimgi tajvid kitoblarimizda ham alohida ta'kidlangan va ularni farqlab talaffuz etish tavsiyasi ma'nosida aynan mana shu ikki undosh ishtirok etgan o'xshash bo'lgan so'zlar, kalimalar alohida terib keltirilgan. Jumladan Muhammad ibn al-Jazari rahmatullohi alayhi o'zlarining Muqaddimatut Tajvid tajvidga muqaddima kitoblarida aynan va va dod undoshlari orasini farqlashga alohida e'tibor berib
mana shu undoshlar qaysi bir qayerda kelgan, buni alohida bir bobda bayon qiladilar. Vo va dod undoshlari avvalo mahrajda farqli. Vo til uch yuzasi va kulak tishlar qiridan hosil bo'ladi. Dod esa o'ziga xos mahrajga ega, ya'ni u tilning yonidan talaffuz etiladi. Bo va vo esa demak til uch yuzasidan hosil bo'ladi. Ularning mahraji tamoman farqli. Lekin o'xshash jihatlari ham bor. O'xshash jihatlari ular asosan itboq va istilo sifatlarida mushtarak hisoblanadi. Va demak shovqinning ishtirokida ham ularda o'xshashlik bor. Shuning uchun ularning talaffuzi o'xshash hosil bo'ladi. Dod, vo undoshlari. Biz bularni farqlashga alohida e'tibor berishimiz kerak, chunki bu ikki undoshning almashinib qolishi juda ko'pchilikda uchraydi va bu kalimaning xato talaffuz etilishiga olib boradi. Ya'ni ma'nosiga putur yetkazadi, ma'nosi o'zgaradi. Demak, endi vo va dod undoshlari ustida mashq qilamiz. Av Ad mana shu joyda demak ta'kidlab o'tamiz. Dod undoshi o'ziga xos istitola sifatiga ega. Vod esa bu holat yo'q. Demak, aynan mana shu jihatdan ham ular farqli. Iv Iv Id Id Uv Uv Un Un Va'du Va'du Da'du Da'du ظلال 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 غيظ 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 Va'i'u Va'i'u Da'i'u Da'i'u Zalilu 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 محظوظ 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 mana shu bilan o'xshash undoshlar ustidagi mashg'ulotlarimiz nihoyasiga yetdi. Ta'kidlab o'tamiz, bu mashqlar ustida mustaqil ravishda ham mashg'ulot olib borishimiz kerak va ularni rostmonda farqli talaffuz etayotganimizga ishonch hosil qilgunicha mashg'ulotni davom ettirishimiz darkor. Endi ushbu darsimizdagi oyat karimaning ma'nolari bilan qisqacha tanishib o'tamiz. Alloh subhanahu va taolo yuqorida tilovat qilingan oyatlarning birida aynan bir oyatni asosan ma'nosi bilan tanishamiz. Ushbu oyatda Rasul akram alayhisolatu vasallamga xitob qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fa in kunta fi shakkim mimma anzalna ilayka fas'alil ladzina yaqra'una al-kitaba min qablik.
لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Ey Muhammed aleyhisselam, eğer senge nazil kılıngan narsamızda şakda bulsan, o halde evvelki kitabını, yani Tevrat İncillerini, ilahi kitaplar, semavi kitaplarını okuyan kişilerden sonra, der hakikat senge Rabbinden hak geldi. Sen indi şubha kılıçlardan bulma. Bu ayet-i kerimenin zahirge qaralganda go'yoki Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlariga nozil bo'layotgan vahiyda qandaydir shubhaga borganlar u shubhadan qaytarish uchun oyat nozil bo'lgandek ko'rinadi. Aslida esa voqelik unday emas. Bu yerda ulamolarimiz bu oyat kalimani ikki xil tafsir qiladilar asosan. Bu yerda tamsil bor. Ya'ni bir faraz bor. Birinchi tafsir shu. Ey Muhammad alayhisalom, farazan sizda agar shubha shak paydo bo'lsa ham, o'zi yo'q. Bo'lishi mumkin ham emas. Chunki u zot alayhisalatu vasallam o'zlariga kelgan vahiy haq ekanini bütün vücudları bilen his qilganlar, bunu hakikat ekanini bilganlar ve shuning uchun bu haqqa dadil kişilerini chaqirganlar, da'vat qilganlar. Lekin u zot alayhissalotu vassalom insonlar. Garchi u zotda shak shubha bo'lmasa ham, oyat kalimada farazan agar shubha bo'lpagudek bo'lgan taqdirda ham siz hech bunda ikkilanib shubhalanishingizga hojat yo'q. Balki agar mabodo farazan sizda shubha paydo bo'ldi deyilganda ham siz avvalgi kitob nozil qilingan kishilar, kitob ahli kitob bo'lgan, kitobni o'qib o'qiy oladigan kishilarga murojaat qilsangiz, darhol mazkur farazdagi shubha demak tarqalishi tayin. Chunki qadimgi samoviy kitoblarini o'qigan kishilar aytadilarki, avvalgi payg'ambarlarga ham xuddi shunday vahiy nozil bo'lgan. Ularda ham aynan Muhammad alayhisolatu vasallamdagi sifatlarga o'xshash sifatlar bor edi, ya'ni payg'ambarlik xususiyatlari bor edi. Mana bularni ular bilishar edi. Aynan kitob berilganlar sizga kelayotgan bu vahiy haqiqatan ilohiy vahiy ekanini yaxshi farqlaydilar, yaxshi ajratadilar, yaxshi biladilar. Ana o'shalarga murojaat qilishni o'zi aliga aytganimizdek farazi shubhani bartaraf etishga kifoya qiladi degan ma'no kelib chiqadi. Ikkinchi tafsirga ko'ra bu xitob payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga qaratilgan bo'lsa-da ko'zda tutilgan kishilar ummatlari. Agar siz Muhammad alayhisolatu vasallamga nozil qilingan Qur'onda vahiyda shubhaga shakka boradigan bo'lsangiz, siz ahli kitoblarga murojaat qiling. Ular avvalda ham payg'ambarlar o'tganini tasdiqlashadi. Ularning mo'jizalarini aytib berishadi. Samoviy ilohiy kitoblar va ularni qabul qilgan payg'ambarlardagi bir xillikni sizlarga demak bayon qilishadi. Mana shundan siz Muhammad alayhisolatu vasallam chin payg'ambar ekanini, u zot alayhisolatu vasallamga nozil bo'layotgan vahiy haqiqiy ilohiy vahiy ekanini, avvalgi samoviy vahiylar bilan manbasi bir ekanini demak anglab olasizlar. Oyat kalimaning davomidagi xitob aynan avvalgi qismni ta'kidlovchi, dar haqiqat sizga Robbingizdan haq keldi. Endi shubhaga boruvchi, gumonga boruvchilardan bo'lmang. Bu oyat kalima demak Qur'oni Karim chin ilohiy kitob ekaniga yaqqol dalil keltirish xususiyati bilan demak bizning mavzuyimizga aloqador hisoblanadi va bu o'lmas xitoblar zamonlar osha qiyomatgacha kishilarni Qur'oni Karim borasidagi iymonini sayqallashga xizmat qiladi. Endi darsimizga doir topshiriqni e'tiboringizga havola etamiz. O'xshash undoshlar ustida mashg'ulot qilish siz uchun qanchalar maroqli va foydali bo'ldi? Mana shu savolga javob berib qo'yishimiz kerak o'zimiz uchun. Agar maroqli, foydali ekanini his qilsak, demak undan biz istifoda etgan bo'lamiz. Agar bizda bunday holat kuzatilmasa, demak biz bu darsdan oladigan foydaga
demak to'kis ega bo'la olmagan hisoblanamiz. Quyidagi savollarga javob bering. Sin, sod va tha undoshlari qaysi jihatiga ko'ra mushtarak va qaysi sifatlari bilan bir-biridan farqli hosil bo'ladi? Hamza bilan ayin undoshi o'rtasida qaysi xususiyatda mushtaraklik bor? Ha, ha va xo undoshlari qaysi jihatiga ko'ra mushtarak va qaysi sifatlari bilan bir-biridan farqli hosil bo'ladi? To undoshi qaysi sifatlari bilan ta tovushidan farq qiladi? Za, zal va va undoshlari qaysi jihatiga ko'ra mushtarak va qaysi sifatlari bilan bir-biridan farqli hosil bo'ladi? Dod undoshi qaysi sifatlarida va bilan mushtarak va qaysi xususiyatlari sababli undan ajrab turadi? Mana shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Sizga aytmoqchi bo'lgan so'zlarimiz, ma'lumotlarimiz asosan shulardan iborat edi. Alloh ajrini, savobini ko'paytirib, manfaatini ziyoda qilsin. Inshaalloh kelgusi darsimizda o'qish qoidalariga doir qoidalardan birini o'rganib o'tamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zi muvaffaq aylasin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.